Nuri, san uchun ajoyib булочка. Sut, tuxum, tuz, shakar, дрожжа ni solib, yaxshilab bitta massa qilib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak. Uni ustiga un solamiz. Bitta massa bo'ldi. Unni solamiz. Yaxshilab qorishimiz kerak. Mana shunaqa qilib qoramiz. Yumshoq xamir bo'lishi kerak. Keyin oxirida tayyor bo'lib qoladi yog'ini solamiz. Silliq qilib beradi yog'. И Prezident yog'idan foydalanamiz. 15 minut mobaynida yaxshilab xamir qilib mushlab oldim. Endi Prezident масло solamiz. И yana mushlaymiz 15 minut. Yeyishib ketishi kerak. Yumshoq qilib olamiz xamirimizni. Xamirimiz tayyor. 60 grammdan chiroyli qilib o'lchab olamiz. Xamir. Kichkinagina xamirimizni yumaloq qilish jarayoni qo'lni shunaqa harakatda aylantirish kerak. И tayyor. Yumaloq шарик cha bo'ladi. Unga botiramiz и qog'ozga qo'yamiz. Xamirlarimiz расслойка dan chiqdi. Ko'rishingiz mumkin, teng baravarga pishgan. И yog'ni sal qizdirib olamiz. Ja tutab ketishi kerak emas, sal qizishi kerak. И 2 minut davomida pishirib olamiz har birini. Yog'imiz qizidi, gazni o'rtadan sal pastroq qilib pasaytirib olamiz. И qo'limiz yordamida shunaqa qilib pishiramiz. Har biri 2 minutda pishishi kerak, mana qizardi. Shunaqa qilib tillarang bo'lganda aylantirib chiqaverasiz. Har biri 2 minut. Булочка larimiz уже pishdi. O'xshaganligi mana o'rtasida oppoq chizig'i bo'ladi. O'shandan bilsalar ham bo'ladi. Buni pishganini esa mana qaytib chiqadi. Bu 100% pishgan bo'ladi, xom bo'lib qolmagan. Keyin shunaqa qilib chiroyli qilib bulaymiz. Shakar va сухой молоко ni birgalikda qo'shib bulab olamiz. O'rtalarini teshib olamiz шпажка yordamida. Ichlariga начинка haydab olamiz. Xohlagan начинка haydashlaring mumkin. Варенье solishlaring mumkin. Men choco krem bilan malina konfi haydayman ichlariga. Sizlar uyda topgan narsalaringni solaverasizlar ichiga.